Diqqat qiling, aprel oyi pensiyasi haqida fuqarolarga shok ma'lumot. Hamma bu ma'lumotni bilishi kerak. Aprel oyining pensiyasini kutayotganlarga muhim xabar. Sanalar o'zgardimi? Pensiya bo'yicha kutilmagan holat, to'lovlar qachon bo'ladi? Shoshiling, tezda ushbu xabarni o'tkazib yubormasdan to'liq ma'lumotga ega bo'ling. Yangi qaror. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. O'zbekiston va jahonda sodir bo'layotgan eng so'nggi va dolzarb xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat qiling, O'zbekiston va Turkiya o'rtasida pensiya ta'minoti sohasida hamkorlik o'rnatilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi budjetdan tashqari pensiya jamg'armasi hamda Turkiya Respublikasi Mehnat va ijtimoiy himoya vaziri vakillari o'rtasida ikki davlat o'rtasida pensiya ta'minoti sohasida hamkorlik yo'lga qo'yish yuzasidan muzokaralar boshlandi. Mazkur muzokaralarda ikki davlatda mehnat qilayotgan fuqarolarni pensiya ta'minoti o'zaro kafolatlanish masalalari muhokama qilinmoqda. Muzokaralar yaqinda davlatlararo bitim va anglashuv memorandumi loyihasi kelishib olish ko'zda tutilgan. Diqqat qiling, aprel oyi pensiyasi puli qachon tushadi? O'zbekistonda yangi oy boshlandi, ya'ni aprel oyi boshlandi. Pensiyam plastik kartamga qachon tushadi yoki naqd pul shaklda qachon olaman kabi fuqarolarda savollar tug'ilishi tabiiy. Pensiya jamg'armasining tuman va shahar bo'linmalari har oy to'lovi 2-sanaga qadar to'lov topshiriqnoma vidimoslar shakllanadi va vidimoslar oyning 4-sanasiga qadar pensiyani fuqarolarga yetkazib berish yuklatilgan tashkilotlarga taqdim etadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 4-maydagi 5102-sonli qarori bilan pensiya to'lovlari uchun talab qilinadigan mablag'lar pensiya jamg'armasi har oy 5-sanasiga qadar pensiyani oluvchilarning shaxsiy hisob varaqalariga, ya'ni plastik kartalariga moliyalashtirishini belgilab qo'ygan. Xalq banki tomonidan naqd shaklda pensiya oluvchilarning mablag'lari tasdiqlangan grafiklar asosida sayyor kassalari tomonidan har oyning 4-sanasidan 27-sanalarigacha mahalla fuqarolar yig'iniga borib tarqatilishi aytilgan. Yuqoridan kelib chiqib, pensiya jamg'armasi tomonidan bank plastik kartasida pensiya oluvchi fuqarolarga 5-aprelgacha qadar pullar tushiriladi. Naqd shaklda oluvchilarga esa 27-aprel sanalarigacha pullari mahallaga yetkazib berilishi rejalashtirilgan, deyiladi xabarda.